Is Matt? Once again. Shu g'origa yashiringan xazinani olib kelishingiz kerak. Tushunarlimi? Nima? Xo'jayin, axir xorda dahshatli katta maxluq yashaydi-ku. Voy. Shuning uchun sizlarga xo'rak kerak bo'ladi. Wow. Bobay, xo'rak deysizmi? Zepesitidagi ahmoq bolalarni o'sha g'orga jalb qilasizlar. Maxluq bolalarni qo'yayotganda xazinani o'g'irlab qo'yasiz. Naqadar ajoyib reja. Voy. Sor! Bu qanaqa xarita? Bu xazinalar xaritasi. Ha, to'g'ri. Bu xarita maxfiy joyda yashirilgan xazinaga olib boradi. Biz uni topishga yordam beradigan jasur istoparlarni qidiryapmiz. Oho! Haqiqiy xazina xaritasi. Zorku! Agar topishga yordam bersangiz, xazina o'zingizda qolishi mumkin. Oho! Rostami? Ha, albatta. Xazinani topishga yordam berasizlarmi? Ha, xazina izlovchi bo'lishni istayman. Men ham. Ko'p narsa xarid qilishimiz mumkin. Banki. Biroz aylanib kelmoqchimiz. Borasizlarmi? Yo'q, bora olmaymiz. Muhim ishlarimiz bor. Ha, Banki bilan shahar tashqarisidagi g'ordan xazina izlamoqchimiz. O'sha g'orga ketyapsizlarmi? Bu xavfli emasmi? Hech qanday. Yo'l boshchilarimiz bor. Xavotirga o'rin yo'q. Should we sarguzlashtimiz boshlandi. Tezroq xazina topsak edi. Unda tezroq bora qolaylik. Yetib keldikmi? Az qoldi. Tez orada g'orni ko'ramiz. Juda charchadim. Bunchalik qiyin bo'ladi deb o'ylamagandim. Qiziq, Banki bilan Spanki xazinani topishganmikan? Ulardan hech qanday xabar yo'q. Yo'lda adashib qolishgan bo'lsa-chi? G'orga borib ularni qidirib ko'rsakmikan? Wait a minute. Nima deding? Shahar tashqarisidagi g'orda aytyapsanmi? G'orda dahshatli maxluq yashaydi-ku. Nima? Dahshatli maxluq? Mana yetib keldik. Xazina shu g'orda joylashgan. Okay. Yaxshi, vaqtni zoya ketkazmaylik. Bundan buyog'da sizlar oldinda borasizlar. Juda soz, dahshatli maxluq ularni quvlaganda xazinani o'baramiz. Hammasi yaxshi ketyapti. Voy, bu nima? Quiet! Topdik! Bir sandiq xazina topdik! Wow! Endi boyib ketamiz! This is a vaziyat juda jiddiy. Spanki bilan Bankini zudlik bilan qutqarishingiz kerak. Xo'p bo'ladi. Hoziroq yordam bergani yo'liga tushamiz.
او مخلوق حقیقت هیچ نرسه بلمیمز شنگ چون جده احتیاطکار باید بجرمز نگه اوزاق قانب گیچده؟ بلکه انا او مخلوق یپ قویگندر وای! رنجرلار کلسی اپده برکنمز بگن احمدمز کلگنگی اخشایده مخلوق اولارنه بریاخلیک قلده بانجی بانکی سپانکی قیرده سیزلر ایشتیاب سیزلر ما بو جدایم دخشتی مخلوق اکن Kinchlaninglar, qo'rqmang. Unga bas kelsa bo'ladi. Qurolni tayyorlang. Hamma tayyorlansin. Xo'p. O'toch. O'toch. Good job. Yaxshi. Endi elektr quroldan foydalanamiz. Otmanglar! To'xtanglar, bas qilinglar! Nima qilyapsizlar? Bu yer xavfli! Ketinglar! To'xtanglar! Do'stimizni xafa qilmanglar! U sira ham yovuz emas! Nima? Bu nima deganingiz? Ko'rinishi shunaqa xolos, lekin o'zi juda ham yaxshi! Children! Bolalar, nedan qo'rqmanglar, yovuz emasman. Shuning uchun do'stim yo'q. Meni ko'rishgan zahoti qochib ketishadi. Sizlar men bilan do'st bo'lishga rozimisizlar? Nima? Siz yovuz emasmisiz? Voy! Demak, faqat ko'rinishingiz qo'rqinchli ekanda, aslida yaxshi ekansiz. Albatta, do'st bo'lamiz. Do'stlarim, endi meni ham do'stim bor. Juda xijolatdaman. Muqovaga qarab kitobga baho bermaslik kerak ekan. Bizni kechiring. Hech qisi yo'q. Endi tushunganingizdan xursandman. Kattalarga buni aytmasligingiz kerak. Xo'pmi? Ha, albatta. Aytgancha, yomon bolalar bizni bu yerga xazina topgani olib kelishdi. Nima? Ularni men o'zim qo'rqitib qo'yaman. Men ularga ko'rsatib qo'yaman. Nega chiqishmayapti? Qiziq, bu maxluq bolalar bilan rangerlarni yeb qo'ydimikin, ha? Voy! Bu qanaqa tovush? Qochdik! Battar bo'linglar, o'zingiz aytarsiz. Bizni bezorlardan qutqarganingiz uchun rahmat, janob ajdar. Siz eng yaxshi do'stsiz.
بورسنگ رحمت دوستلیک نه نشانش چون سزدرگه خزینه بیره من واه کتر رحمت جناب اجدر سز خم بدن یخش سز اونو فقط یخش یونده سرفلش که وعده بیرشین کس کرک البته هممز مینت دار بولمز برم سخیه گنگی جناب اجدر سز کندنم خم بدن یخش بایل بانکی بلنس بانکی غاردن تاپچان هزینه شهرمزدین کبلب آیل لرگه یاردن میرده بو بالالر جده هم یخشه هزمت در انگیز اچن سزلرنه زیپی سی تی نامدن تقدر لیمن بازن آلستن کوره بیرش افزالی کت ها اینده بخل بولمسلی که حرکت قلمست qizg'anchiqlar ana bu yovuzlarga o'xshab qolishadi. Qo'yib, tabriklaymiz. Qutlug' bo'lsin. Sehrli